O, kashadan keyin nos zo'r ketadi. O, bay bay bay. E, o'g'lim, nima qilyapsan? Nos chekyapman. Kimdan o'rganding? Dadamdan. Dadash! Ha. Men sizga necha marta aytganman, bolani oldida nos chekmang deb. E, qush uyasi ko'rganini qiladi. Shuni ham bilmaysizmi? Xo'p, onash, xo'p. Ha, joningdan. Buni qara, buni qara, zo'r narsa ekanda. Buni menga aloqasi yo'q lekin, onash. Men sizga necha marta aytganman, bolani oldida bema'ni qiliqlaringizni qilmang deb. Bolangizni orqasini qarang. Onash, nima deysan? Qilyapsiz. Bog'chada o'rganib kelgan. E, bog'chada odam yakeling. Assalim o'zimni. Hozir bozorga borib kartoshka olamiz, piyoz olamiz, pomidor olamiz, go'sht olamiz. Eng asosiysi порошок olishimiz kerak. Aytgancha, o'tgan safar olib kelgan Arenew порошок ingiz вообще чётко ekan. Bilasizmi, qo'lga allergiya chaqirmas ekan. Zo'r ko'pirar ekan. Buni hidi Fransiyadan keltirilib, kirlarni ham чётко ketkazar ekan. O, signal chalasanmi? Qara, probka yo'q. Ko'rmayapsanmi? Ha, basharing. Qizil yonig'u. Kecha bog'chadan qaytayotganimda bittasi orqamda signal chalib qoldi-da. Qani olding, oppa. Oh. Ana! Ota farzandlar uchun oyna bo'ladi. Siz nima qilsangiz, ertaga bolalaringiz sizga shuni qaytaradi. Mana isboti. O, dada, bu yoqqa.